Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va New Yorkka xush kelibsizlar. Ko'pchilikdan savol kelyapti. Nimaga kitobimning prezentatsiyalari faqatgina Toshkent va Farg'ona shaharlarida bo'ldi xolos? Javob, meni New Yorkga ishxonamga chaqirib qolishdi, lekin hamma ishlarimni men bitirdim va bilet sotib oldim. Xudo xolisa, keyingi haftadan yana O'zbekistonga boraman va ko'plab viloyat va shaharlarda ushbu taqdimot marosimini o'tkazaman. Yaxshi yangiligim bor. Bugundan boshlab kitoblarim O'zbekistonda sotuvga chiqdi va mana shu videoni tagida men telefon raqamini qoldiraman. Unga telefon qilib, bemalol o'zingizga mana shu kitobni xarid qilishingiz mumkin. O'zbekistonni xohlagan shahariga, qolaversa dunyoni xohlagan davlatiga Assahi platformasi kitobimni olib beradi va bemalol faqatgina sizlar telefon qilishingiz kerak xolos, mana shu videoning tagida ko'rsatilgan raqamga. Hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanalida va O'zbekistonning barcha viloyatlarida prezentatsiyalarda ko'rishganda ko'rishguncha.